Assalomu alaykum, uzrab yangiliklari. Bugun bizada yangiliklarimiz Dior Production haqida bo'ladi. G Islomlar televideniyaga chiqqani, sudyevnis bo'layotgani haqida, Fayzi bilan Begining konsertga vistupat qilgani va Fayzi TikTokerlar haqida gapirib o'tgani, MC Shurikning TikTokerlar bilan bitta sahnaga vistupat qilgani haqida bo'ladi. Qani ketib podpisatsiya bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang. G Islomda urushgan videolari, pichoqladi, unaqa bo'ldi degan gap so'zlar, shunaqa videolar tarqalgan edi, biz ham YouTube kanalimizga qo'ygan edik. Nima deb o'ylaysiz deb. Va shu narsalar televideniyagacha boribdi, sevimli kanalida chiqdi. Nima chora ko'rildi deb o'ylaysiz? Bu PR-mida yo'qmida? Video davomida bilib olishingiz mumkin, marhamat. Tarmoqlarda pichoqbozlik bo'ldi nomi ostida video tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan zudlik bilan surishtiruv ishlari olib borildi va ishtirokchilarning shaxsiga aniqlik kiritildi. Xo'sh, voqea qanday sodir bo'lgan edi? O'zi bu voqea PR qilmoqchi bo'luvdim unda. PR qilmoqchi bo'lib hazil ko'rinishda qilgan edim uni. U yerda pichoq tiqilmagan, taro tiqilgan u yerda. To'liq versiyasini qo'yishmaganda bu videoni to'liq versiyasini qo'yishmagan. Keyingi yangiligimiz Fayzi bilan Bega konsertga vistupat qilgani haqida bo'ladi va TikTokerlar prizlar olgani haqida Fayzi o'zini fikrini bildirib o'tgan. Bu o'zini shaxsiy fikri. Eshitamiz-a, kommentariyada o'z fikringizni yozasiz. Fayzi to'g'ri fikr bildirganmi yoki noto'g'ri fikr bildirganmi? Yaqinda rahim kelib hamma yo TikTok bo'lib ketdi. Men o'ylamayman u jalab TikTokerlar, tam blogerlar bitta bo'lib hamma yig'ilib, как бы ano o'tirish spachoxona qiladi-yu, bolalar o'tirish qilishdi, mana korporativ deydi-yu. Deb o'ylasam, оказывается, TikTokerlarni taqdirlash marosimi bo'pti. Va tepadagi birinchi qatordagilar, tepadagilar jalab jinni bo'lib qoldinglarmi? Bilad nima qilasizlar? Voy enagrayniski, qanaqa zamonlarga qolib ketdik, seriozni TikTokerlarni taqdirlash marosimimi? Voy oniki boshim muri yorib tashlayim yotdi mana shu devorga, voy bilad, pizda. Keyingi yangiligimiz MC Shurik O'zbekistonning eng mashhur TikTokerlari bilan vistupat qildi sahnaga degan gap so'zlar yurgan edi va video taqdim qilindi, videoni ketdik tomosha qilamiz. Assalomu alaykum Anhor Park! Sog'lomsizlar, hech qisi yo'q, hozir qiziysizlar. Sabringizni sinamagan holda hamma tayyormi? Kutib oling sahnada. O'zbekiston TikTok yulduzlari Husniddin, Komon Qahhorov va Said Ahmad Umarov. Biroz olqishlar bilan kutib olamiz, yaxshilar Anhor. Husniddin, a bu ko'ksilar ham tekin bo'lib qoldi ukam. Sekin mana Anhorlar ham tekin bo'libdi. Boringizga shukr. Munisa Rizayevna sizga salom. Xo'p, demak, Anhor Park tayyormizmi? Keyingi yangiligimiz Dior Production haqida bo'ladi. Ijodga qaytadi degan gap so'zlar yuribdi va mana shu rasm studiyaga borgan rasmi tarqalgan va internet tarmoqlarida golisi yuribdi. Qani ketdik, eshitamiz, rasmni tomosha qilamiz. Assalomu alaykum, men kirib keldim. Sen bilan birga voyaga yetdim. Dasturimiz so'ngida nima deb aytmoqchiman? Mana 2020-yil ham tugab bormoqda, uzrab yangiliklari, podpischilari. Bu bizning 2020-yilda eng oxirgi videomiz bo'ldi. Mana shu 2020-yil qo'llab-quvvatlaganlaring uchun juda katta rahmat. 87-chi videomiz edi bu. 87-ta video qilibmiz va 1 milliondan oshiq prosmotr yig'ibmiz Uzrab yangiliklari kanalimizda. Sizlar bilan Uzrab yangiliklari kanalida podpisatsiya bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang. 2021-yil hammangizga omadli kelsin.